Assalomu alaykum, hurmatli iste'molchilar. Sizga qahvalarni o'tkir hamda tetiklashtiruvchi ta'mlarini yoqtiradigan bo'lsangiz, unda DXN White Zino cappuccino ko'rinishidagi ichimliklarni sizga tavsiya qilamiz. Aynan qishni sovuq kunlarida sizni tetiklantiruvchi, har qanaqangi iqlimda sizga juda ham yaxshi yordam beruvchi o'tkir ta'mga ega bo'lgan qaymoqli cappuccino mahsulotlari. Bu nafaqatgina sizga tetiklik va issiqlik baxshida qilmasdan, bo'g'im hamda suyaklardagi og'riqlarni qoldirish imkoniyatiga ham ega va bosh og'riqdan xalos qiluvchi ajoyib mix aralashmalar White Zino Coffees hamda DXN Oolong Tea qo'shilgan cappuccino aralashmalari. Bemalol yosh katta insonlar ichib iste'mol qilishlari mumkin va bundan tashqari bular ishtahani yengil bo'g'ib, ozish imkoniyatini ham beradi. Marhamat, foydalaning.